Avazbek. Aka, siz kelib charchaman. Rahmat. Kurashko'y, obunachilar, assalomu alaykum. Aka, oxirgi ko'rsin. Pashti bonus hisobida narx yonadi. Yonadimi? Laykka yarasha bo'ladimi narxi? Yarasha. Arzon, puli arzon, kambag'alni bo'y qilur, cho'nchakni to'ldiradigan narxlar bo'ladi, hadek. Olib maza qilsin. Olib maza qilishadi, Xudo xolasa. Yengil. Ko'zlaring keyin. Assalomu alaykum Saroy bozori kanali obunachilari, obunachilar, mana bugun Avazbek ukamizning molxonalariga keldik. Xudo xolasa bomba bo'ladi deyaptilar narxlar, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Go'zallar Xudo xolasa. Qoraton ishqibozlariga. Mana yerda ola gibridlari. Go'zallar. Narxni yoqaman deyaptilar Avazbek ukamiz. Avazbek, Xudo xolasa bugunga nechi bosh? 14 ta aka. 14 ta. 6 may sanasi, seshanba haftasiga, hafta kuniga seshanba bo'lyaptimi? Uka, yana bir bor. Narxlarni yengil qilib berasizmi? Narxlarni yig'ilib, bomba etadi, bomba bo'ladi. Yig'i. Bomba etsinchi. Boshidan boshlaymizmi? Kattasidan. Emas, kichkinadan boshlaymiz. Kichkinadan boshlaymiz. Ket. Puli yengildan boshlaylik aka. Puli yengilidan. Obunachilarimiz uchun. Bo'ylari o'lchangan. Bo'ylari o'lchangan. Metrimiz ham bor, o'lchab qo'yamiz. O'lchab bittani o'lchab qo'yilib, orada o'lchab o'lchab ketaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Ko'rsatib qo'ying aka. Bo'ylari 1.8. 1.8. 1.5 plyusga oshaveradi. 1.5 plyusga olishaveradi. Tortishmaymiz. Narxlar, mol narxi bo'ladi. Avazbek, bunday qilaylik. Jup-jup aytaylik, zo'r bo'ladi. Ikkalasi jup o'zi. Siz ichingizmi? Ha. Uni aka ikkalasiga-mi? Ikkalasiga yengil. 26 bersin, 25,5 emas, 25 million, 12,5 milliondan ketaveradi aka bir joyga. Ketaveradi bir yerga. Tanlab olishga kamini qilib berasiz. Kamini qilib beramiz aka. Mana tanlab olishga 12,5 olishaveradi. Tanlab olish 12,5 ga? Ha. To'xta. Yo'q, yo'q. Tanlab olish 12,5 dan ketdi. Tanlab olish aytyapman, ha? Aytyapman. Siz ichingizmi deyapman. Yo'q, kamini ham qilib berasiz-da. Bu tanlab oldi-yu 12,5 deb tirab olish yo'q. Bo'ldi. Ko'ngil bo'sh savdosidan. Ko'ngil bo'sh. Xudo xolasa ko'ngil bo'sh savdosidan. Obunachilar. 1.10. 1.10. Nechtasi? 8 dan beramiz aka mana. Bir ko'rsating. Hop. Mana shved orqa-osh. Shved orqa-osh kelishgan. Chiroyli mol. Birinchisi. Chiroyli mol. Birinchisi, hop. Ikkinchisi. Janavarlar. Toni agar toni bir xil bo'lganda ajratib bo'lmasdi molni, bor. Buni ikkisini ajratib. Prosta u mubtadan ajratsangiz bo'ladi. Ha, mubtadan deb ajratib olsa bo'ladi, lekin 1.10 dan chiqdi aka. 1.10 dan chiqdi, uchalasi 1.8 dan olishaveradi. Yengil bir joyga. Yengil bir joyga narxini ayting. Aytaymi aka? Ayting, tas tas tas. 14 million emas. 13,5 dan bersak kamini qilib beramiz. 13,5 dan bir joyga. Ketaveradi. Tanlab olishga pul. Kamini qilib berasiz. Kamini qilib beramiz aka. Plyus minusi yo'q. Plyus minusi yo'q. Yo'qga nechta jo'nataveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Keyingiz nechtalik bo'ladi? Janavarlar, bay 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 bay. Mana mollarni orqa oshi ko'rsating aka, mollar ideal holatda. Oyoq qo'l uzun, ha? Oyoq qo'l uzun. Ham qora, ham chiroyli. Ham qora. Chiroyli. Kichkina o'qiyotgan bo'lishi mumkin aka. Endi siz Avazbek, endi 1.95 odamni oldida kichkina bo'ladi-da. Videoda katta kichik ko'rinayotgan emas mana. 1.90. Xona sollar bu ana shegamda bunday qilchi, o'zingga bunday qilchi. Ha. Yelkangga turaversin, yelkangga turaversin, ja kallaga qilib endi, ha. 1.60. Kalla bilan, ha? O'sha 90, 70, 85, 86, ha, hop. 90. Buni ikkalasi bir joyga. Ikkalasi bir joyga. Yengil aytaymi? Yengil. Ular sinibdi deb o'ylasinmi deymi? Aka, mana 14 million yo'q emas. 13 million 8 mingdan olishaveradi. 13 million 8 mingdan kamini qilib berasiz bir joyga. Qilib beraman. Bir joyga olsa aka, buni endi plyus degani xijolat qilyapman sizdan. Lavz 13 million 13 million 800 TL olsin. Bir joyga o'zi chiroyli qo'yib beraman. Plyusi bo'lmasin. Plyus qilmanglar shu bugun, Plyus qilmanglar, boshidan. Plyus qilmanglar. Va'daga vafo, xotinga jafo deydi. Ha, ana. 13 million 800 Plyus qilmanglar. Jupiga chiroyli qo'yib beraman. Gap yo'q. Plyus qilmanglar. Yaltirab qara. O'ta pokiza mol ekan. Pokiza mol ekan, haqiqiy, ha? Ustiga gard yo'qmagan. Ikkalasi o'zi bunaqa. Nimasi bo'ladi? Bitta xislat bor edi. Ha. Bu pokiza. Bu pokiza. Yaxshi hammasini. Buni o'ta xo'ri. Oxirgi nimaga tushsa yeydi? Yeydi. Hammasini bunaqasini shu yeydi. Ikkalasi o'zi o'sha. 13, biri 14 chiqadi, biri 12 dan olsin. Biri 12 dan olsin, narxini bir ayting. joyga. Yengil bir joyga. Yengil aytaymi? Yengil. 14 million 200 mingdan olsin. 14 million 200 mingdan Bir joyga olsin. bir joyga. Tanlab olaman desa aka, mana endi plyus qilamiz. Plyus qilamiz, ha, ozgina. Ozgina ko'pmaydi, mana ko'ra, mana Endi janivarda viska tortganda ham visk tomonidan ham farqi bor incha. Mana mana endi hozir aka 500 ming o'tib beraman, 400 ming o'tib beraman demaylik. Mana 200 ming plyus qilaylik, mana chiroyli qilib beramiz. Bo'lmasa bir joyga olsa o'sha 14 2 dan kamini qilib beramiz. 14 2 dan kamini qilib beramiz. Mana smetan gibridda Smetan gibrid va qo'ng'ir shved. Bo'yi 1.16 ga 1.16 ga 14. 1.14. Shunda mana smetal gibridni bo'yi 1.14 o'lyaptimi? Qo'ng'ir shvedki 1.16. 1.16. Narxichi endi bularni. Narxi aka qulay. Qo'li, oyoq qo'li baquvvat ekan. Iligi to'la ekan a jonivorlar. Ko'rsating aka, ikki parta. Ikki pa. Iligi to'la ekan jonivorlar. Haqiq. Ilik bor-ku, ilik to'la. Iligi to'la molda Obunachilar uchun deydi-yu. ketivi 17 ham chiqyapti-yu. 16 aynan. Rostmi bunday bossam, mana bosilsin. 16. 15 ga 10 13 olishaveradi 15 ga 13 olishaveradi bo'yini. bo'yi. Puli ham o'sha 15 ga beryapmanmi? Puli ham 15 dan ketaveradi. Egalasi bir joyga 15 dan ketaveradi. Kamini qilib beraman. Pulisi yo'q. Plyusi yo'q. Pulisi yo'q. Gap. Mana uni qarang. Mana buni qo'shaversam bo'laveradi 15 millionlikqa. Просто Asli. narxi kelganiga qarab-da, o'sha Ha, kelganiga plyus qarab. bo'lgan o'shani sababli ko'rsatib qo'yindi. Mana uni Asli bilinib turibdi mol. Asli tushungan odamga 100 ming 200 ming hali farqi bilinadi tushungan odamga. Bittasi yem, tayyor yemga. Yemga. Shuni yemlasangiz bo'ldi. Boshqa Ustiga shuni to'g'ri ekan yemdi bularda. Bir 27 aka. 127. Baqib o'tiradi qisib qisib. Oyoqda iz olmasa topib ketamiz. Ha. Xo'p. Janavar. 27 ga 120. 127 ga 127 ga 120. Ha, Eston 120 bo'lyaptimi shunda? 122 chiqdi, 120 olishaveradi. Yana alohida bo'lsa o'lchab beraveramiz aka. Xudo xolasa Xo'p, endi narxida endi aka. ilik baquvvat haqiqiy. Tonna bo'ladigan varianti. Xo'p, aka, Narxi ikkalasi bir joyga bo'lsa, bunisini aka 18,5 ga beraman. buni 18,5 ga. Alohida alohida bo'lsa. Ha. Bunisini 15,5 ga beraman. Buni 15,5 ga. O'shanda qancha bo'ladi? 16 ga 16 ga 18. Bunday ayirib plyus yursam 17 dan to'g'ri keladimi? 17 dan to'g'ri keladi. 16,5 dan bir joyga olsin kamini. 16,5 dan. Kamini ham qilib berasiz. Kamini qilib beraman. Gap yo'q. Alohida bo'lsa ochiq eshikka 18,5 ga 16 15,5. 15,5. Ya'ni plyus minus qilib ayirib tashlamaylikda shu 16,5 dan chiroyli kamini qilib beray. 16,5 dan kam. Hammasi bir joyga narx chiqqanmi? Narxi aytdim, narxlarni eshitdingiz-a? 50 ming, 100 ming emas, 200 mingdan bir joyga olsin. Tarzat berib aytilgan narxlar. Aytilgan narxdan 200 mingdan hammasini bir joyga o'tib berasiz. O'tib beraman. Chiroyli. Gap yo'q. Samarqandgacha O'tib bermayman ha deng. Samarqandga o'sha aytilgan narxga ketaveradi. ketaveradi dastlabki ichida. Gap yo'q. Toshkentga ham o'tib beraman. Toshkentga ham o'tib berasiz. O'tib beraman. Toshkentga. 100 dan. Endi u kichkintoyni qarang. Kichkintoyda. Janava. Zotli mollar bilasiz haligi. Zotli mol o'zini umuman ovora qilmaydi, zotli mol. Yeydi yotadi, yeydi yotadi. Yeydi yotadi, yeydi yotadi. Asli turg'izmaganingizda ham mayli-da. Hop, endi aka buni ha deng. Последний подача deydimi? Bo'ylarni o'lchaylik. Mollar. Mol haqiqatdan ideal mol. Ideal. Chiroyli, kelishgan hamma yo'g'i Kelgan. keliga kelganda. Qolgan joyi yo'q. Ha. O'xshamay qolgan joyi yo'q. Nechiga olyapti? Biri biri 8, biri 7 ekan, aka, biri 5 plyus kelgan. Ko'rsatib qo'y. Biri 8. Biri 8. Biri 5 plyus. Ha, biri 5 plyusga olsin. Simetal, bunaqa toza shved, qanaqa narxi, qanaqa 17, 17, 18, 20 milliondan sotilyapti. Ha, bozorda sotilyapti. Endi hali zo'ri haqiqatda. Zo'ri zo'r sotilyapti. Bu ham chekka xalos qolgan. Sutga to'ymay qolgan xolos. Zo'riga baslashaveradi, yaxshi qarasa. Narxi aka bunga mandaqa emas, bizga yengilga yengil sotamiz. Bunga 13 million 100 ming berishadi dastlabkasi. Toshkentga. Yuzini tashlang 13 million berishsin. Dastlabkasini tashinggacha qilib berasiz. Bunda hisobimiz shunga qoladi aka. Hisob chiqmaydimi? Hisob shunga qoladi. 13 million. Mana shunga bittasiga ziyon qilsangiz qildingiz. Berdingiz 13 millionga. Sotdim bo'pti aka. Shundan ziyon qilsangiz endi video olmay qo'yaman mollaringizni, серьезно. Hisobchi qiladi, ziyon qilmadim, men hisobchi foyda qilib qiladi boshda. Foyda qilma, mayli, bitta foyda qilmasin. Aytdim boshda bonus. Bitta foyda qilmasin. Bo'ldi aka. Bo'lmasa kelishaveradi, ha? Kelishaveradi. Xudo xolasa ish doim ochiq, ha? Doim. 24 ga 7 ishlab turgansizlar. Obunachilar kelaverasizlar. 24 ga 7 ishlanadi. Xudo xolasa ishni tugatib, ishdan keyin chiqib kelsalaring, mana bunaqa chiroyli mollarning egasi bo'lib qolasizlar. Yana bir qator ko'rsatamiz. Xudo xolasa chiroyli mollarning egasi bo'lib qolish niyat bo'lsa, Xudo xolasa bozor kelaverasizlar. Bozorda arzon, arzon bo'ladi ayincha. Sababiki mollar sifatli, go'zal, chiroyli. Biz video roliklarimizga yakun yasashdan oldin behuv bittadan like chiroyli, ha? Obuna bo'lib qo'yishaveradi keyin. Obuna bo'lib qo'yishaveradi kanalga. Holatda obuna bo'lib qo'yilsa aka. Xudo xolasa keyin birinchi boradi keyingi videolar, ha? Ha, Hali mabodo kimgadir buni yoqib bo'lsa, mayli bittasi yoqib qolgan bo'lsa, ne ko'rsa bir kun oldin ham bir keyin bo'lsa, shu mol yoqibdi, bular isbot qilmabman degan bo'lmaydi-da. Ko'rsatib boradi. Bosishadi, Gap yo'q. Ko'rishadi, yoqsa Bittadan like bosib qo'yishadi-da. Like siz uchun. Like biz uchun. Rahmat bizga. Otangga rahmat sizlarga, gap yo'q. Obunachilar kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yish esdan chiqmasin. Mollar yoqqan bo'lsa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Videoda xato kamchiliklarga oldindan uzr so'rab qolamiz. Sog' bo'lasizlar.